Assalomu alaykum qoraga, yaxshimisiz? Qoraga, alhamdulillah. bitta uchta savolim bor edi. Birinchi savolim, Alloh taolo Qur'oni Karimda menga ibodat qilinglar, ota-onalarga yaxshilik qilinglar deganda. Shunday. Biz Qur'on o'qishni bilmaymiz. Masalan, o'zim harf tanimayman, lekin ota-onamning xizmatiga birinchi o'ringa qo'yganman-da, sababi yosh katta. Yashang. Shunga nima maslahat berasiz? Qur'on o'qishni bilmaysiz, lekin Qur'on eshitishni bilasizmi? Alhamdulillah. Demak, siz Qur'on o'qiyapsiz, eshityapsiz. Birinchi o'sha Alloh taologa ibodat qilinglar. Birinchi shart mana Qur'on eshitishligingiz bilan bo'ladi. Allohni yaxshi ko'rganligi uchun kalomni eshityapsiz. Mana shu bilan siz Allohga ibodat qilyapsiz. Allohga ibodat qilish demak alhamdulillah bor. Mana Allohning uyida turibsiz. Endi imkon qadar o'qishni bilmagan inson mana mashinadasiz. Ulovingiz bormi sizning? Ulovingizga u yumushga boradi. Bu yumushga ketganingizda mashinada bo'lsa ham eshiting. Avvalo uyingizga qo'yib qo'ying. Uyingizda mana Ramazon kunlari iloji boricha o'zingizning xonadoningizga yetarli darajada, tashqariga emas. Chunki tashqarida har xil o'tish, har xil holatlar bo'ladi. Karneyga qo'yib qo'ying. Uyingizda Qur'on ko'p eshitilsin, ota-onangizga ham yaxshi, o'sib kelayotgan farzandlaringizga ham yaxshi. Va mana shu eshitishligingizda qurbatni niyat qiling. Ya'ni shu bilan Robbim men kalomingni o'qiy olmayapman, ammo ruhiyatimga singsin. Meni vujudim shu Qur'onni eshitib shunga to'ysin, quloqlarimga kirsin, singsin va bir kuni men Qur'on o'qiydigan bo'lay deya duo qilib mana shu niyatda eshiting. Va Alloh sizga fursat beradi. Alloh shunchalik fursat beradiki, o'zingiz hayron qolasiz. Ota-onangiz taraflaridan balki bunga Alloh sizni qiziqtirib qo'yadi. Ibodatida hozirgi kunda Allohning ibodatida ota-onangizni xizmatdamisiz? Ota-onangiz o'z-o'zidan bolam mana uni qara, ajoyib bir Qur'on qo'yib qo'ydingda. Bolam, sen ham shuni o'rganmaysanmi? Keyin bir vaqt ajrat deydilar va inshaalloh Alloh sizga fursat beradi, Qur'on o'rganasiz. Va albatta ota-onaning xizmatida bo'lishligimiz kerak. Allohning ibodatdan keyingi birinchi buyurilgan bizga buyruq, topshiriq Alloh taolo tomonidan amr. Bu albatta nimadir? Ota-onaning xizmatidir. Ota-onaning xizmatini olib duo so'rang ulardan. Aytingki, menga va naslimga Qur'on berilsin deya duo qiling. Deng, illa inshaalloh taolo duo qiladilar va Alloh taolo sizga imkon beradi.